Qaysi biri 19 hozir? Ha, aka meni shu 19 deganiga men gapirib yotibman ekan. Kraska tozami yo petnosi bor? Yurgani qancha? Yurgani 40 ming, benzinda yurgan do'stlar. Bu Nexia 3 Aveo. Pozitsiyasi qanaqa? 9. Bo'ldi aka. Islombek aka, telefon qilsa arzonroq qilib berasiz. Aloqaga chiqasizlar akajonlarim. Mana hamma yo'g'ini aytdi, telefon qilib kelib ko'rib olib ketaverasiz. Kobalt zakaz qilgan jigarlarga 2014 kraska 30% yurgani qancha? 340 ming? 240 ming yurgan do'stlar, bo'laveradi. Qayerdagi mashinaga? Dokumentlarga javobi? O'z haydab yurgan mashina. Bo'laveradi. Ye, nomerni ayting. 99-109-0217. Bo'ldi, akam, bozoringizni bersin. Aytdim, chorniysi bor ekan, kelar ruxsat bermadi. Otabek aka nima gap, akam? Ko'rinmay qo'ydingiz aka bir. 2020 yil Cobalt. Assalomu alaykum. Nechta to'rlari bilan? Ha. Dehqonlarga. Variantga berasizmi? Sotdim. Sotib oldingizmi? Nechta ga sotdingiz buni? Tushganini ko'rganman aka. Endi yana Alloh biladi, keyingi yil nima bo'ladi, nima qo'yadi aka. Bu faqat birinchi o'rinda o'zimizga bog'liq, olarmonlarga. Chunki olarmonlarni o'zi narx ko'tarib oladi. Nimaga deydi? Kelib 8 ming aytilsa ham bo'ldi, men ishlab kelganman, olib ketaveraman deb ash pulga olib ketaveradi. Bozorni ko'tarayotgan ham o'zimiz lekin bir tomondan. Qarang, hozir 12 ga 130 mingta berib yuboribdi. 130 mingta shartnoma tuzibdi. Kecha kirdim salonga, o'nunga, aeroport oldiga. 130 mingga o'chirt hali chiqmagan, ko'rmagan mashinaga 130 mingta odam bergan. Internetda tarqagan o'chirtlar ko'rgan bo'lsangizlar. O'zimizni xalq aybdorda baribir aka, yomonlaradi, yomonlaradi, lekin minora. 7 ni pastda qitta akalar bozor. Mana ko'rinishi. Variantga? Yo'q. Barterchi? Yo'q. Yo'q. Bank. Bank bor. Bo'laveradi aka. Nomeringizni ayting. 97-163-17. Tayilib qolsangiz olmaymanmi? Bor. Ha, xursand bilan baraka bo'ladi aka. Bor. Biroq bo'lib bersiz ham. Sotdim deyoring aka, sanaladigan pul. Voy. Pulni ko'rsatdingizmi? Voy, sizga bergan mashina egalaridan. Nomerni ayting. 99-109-0217. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Aytdim, chorniysi bor ekan, kelar ruxsat bermadi. Otabek aka nima gap, akam? Ko'rinmay qo'ydingiz aka bir. 2020 yil Cobalt. Assalomu alaykum. Nechta to'rlari bilan? Ha. Dehqonlarga. Variantga berasizmi? Sotdim. Sotib oldingizmi? Nechta sotdingiz buni? 1.5. Jika 2 svet. Jika 2 svet. Ha, kraskasi qanaqa? Hozir. 104 ming yurgan. Top toza. Pozitsiya 2. 2. Aziya. Yumshoq balon, gazi bor. Nechta sotdingiz dedingiz? 11500 ga sotdingiz. Naqdga oldimi? Naqdga ishlaydi. Nomer ham tanaqida ekan 3 ta to'r. Gap yo'q aka, bo'laveradi. Mahmudjon kanaliga like bosing, jumayon bilan hamma musulmonlar tabriklayman. Gap yo'q. Anjon bozorimizga kelib, mashinalar olib mazza qilib minibsizlar. Bo'laveradi. Bu o'zingiz haydab yurgan mashina egalaridan. Nomerni ayting. 99-109-0217. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Aytdim, chorniysi bor ekan, kelar ruxsat bermadi. Otabek aka nima gap, akam? Ko'rinmay qo'ydingiz aka bir. 2020 yil Cobalt. Assalomu alaykum. Nechingiz? To'rlari bilan? Ha. Dehqonlarga. Variantga ber. Assalomu alaykum. Masog'lar do'konining yashaddi muxlislari va qadrli musofirlar, qadrdorlarimiz. Sizlarga yaxshi kayfiyatlangan holatda biz sizlarning xizmatingizdamiz inshaalloh. Sizlarga dastlabki va tabriklab kelgan xizmatlarimizni taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan ota-onangiz va yaqin insonlaringizni to'y, tug'ilgan va boshqa marosimlarga boramiz. Shunaqangi islomiy sovg'alarimiz, gullar, tortlar, she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan borib yaqinlaringizni sizning nomingizdan xursand qilib kelamiz. Pochta xizmatimiz, dastlabki xizmatimiz esa O'zbekiston bo'ylab mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Inshaalloh xizmatingizdamiz. Akajonlarim, Anjondamiz, Anjonda jigarlar 300 mingga oz qoldi, 300 mingga 8 mingta odam kerak. Do'stlar, like bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. 100 mingta, 60 mingta odam ko'ryapti, lekin hech kim obuna bo'lmayapti, do'stlar. Xullas, obuna bo'lasizlar. Sizlarga hozir bu videoda do'stlar bitta mashina emas, assortiment qilaman. Duchkagani hammasini reklama qilib tashlayman, sababi kechki bozor konkretni bo'ladi hozir, ko'raverasizlar. Nechchi do'kamingizlar? 96. Buferi qorasidan. Kaltagi qanaqa? Qabalari bor, yer bu yerda bor. Strashni emasmi? Suvaklari butun. Qayerdagi mashina? Asakani. Asakani mashinasi, suvaklari butun, ichiga o'tmagan jigarlar. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi, holatlari. Avtomashina. Lenon nimakar, mana sizlarga chexollar ko'rinishi, holatlari. Bo'laveradi. Bu tomondan ham do'stlar, linonimlarni qilib qo'ygan, semichkan yarimlatgan brat bu yog'im. Qayerdagi mashina aka? Asakani. Asakani mashinasi do'stlar, balonlarimiz mana. Dokumentlari cho'tki-ya.
Motor, xadavoy, korobka. Tramblyor motor. O sitr qanaqa sitr? Mono qanaqasi, maki? Simu nima? Nima ketgan? Mono ochadigan. Bo'laveradi. Gap yo'q aka. Ko'raverasizlar. Xo'p, benzin yuradimi? Yuradi. Ye, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rinmaysiz xo'ch aka? Qachon ko'rishuvdik? Olti oy o'tib ketdi. Shekilli, tinchmisiz? Mashinamiz akam, rahmat. Ko'raverasizlar holatlarimni do'stlar. Avtomashinaning bu tomonidan chiqib shu joylari, ichki salon, patolog holatlari. Tanirovka ortib qilib qo'ygan akajonlarim, orqochlanbirat bosib bo'yincha ancha-muncha shpaklovkalar bor mashinada o'rtoqlar. Temir metan, o'ng tomon ko'rinish choklari do'stlar, chap tomondan ko'rinish holatlari. Zapas balon nima qildingiz? Sotdingizmi? Zapas balon. Uyda. So'rasa beraman, so'ramasa mashinaga qo'yaman desizda. Bo'ldi. Qancha narxiga? 3500 kamini qilib beramiz. Variantki? Variant yo'q, bank. Bank. Uchta pasta berasiz. Bank qilib beradi. Uchta paroqdami? Bozor qildimi? Bozor qildi, 31 ga bermadik. 31 qildi, bermadingiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 527. 7287. 7287. Boyaka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Qaysin akam? Necha buni yili? Yo'q aka. 10 stalnoy svetda. Kraska? Toza mashina. Toza. Mana nima aka? Naklaykami? İsminiz Alisher'mi? Yok. Sabırda ası kop getirdim. Ağzı atamam. Sabırda ası kop getirdim dostlar. Hullas, orkadan turup signal çoladıyım. Sitaforda iminle turgan dörtolar. Hali yaşlı olmasından faffırlatadık onlarla. Özgünekken. Temir metan yüksel. Akı uşağı tutayım. İtapalını korsatıp koyayım. Pollarını sizlerge korsatmasan bu meydu dostlar. Zapas, damkrat, külüç, pollar, çakları. Yok he? Salonlar dostlar, Linonum, Polik, Prostoy Salon, Torpeda, Çikolat. Hola, assalamu aleyküm. Çarçama yapsın mı? Video registratörler. Hola da hem yok. Hem yok. Qayerda kiydi mashina? Qorasuvda. Qorasuvda mashinasi. Dostlar, konditsioneri bor, tramblyor, motor. Chiroyli mashinaga olmalik. Ha, mahdoring endi. Assalomu alaykum. Aka tinchmisiz? Yili 10 akalar, tramblyorni ko'pchilik qiziqadi. Ko'lasi ko'ryapman-da. Nima borki, birarni eshitmay ham qolyapmiz. Ha, men har doim ola turib olar, uzoqda har doim. Mana buni so'm deb qo'yapti-da. Ha. Kesin ha, akın arka boluş kanca, monca kıldı, kev ötket ya. Ha, onun için de? Yegeler gaitin de yaptı, balandır o gafırıydı. Benim abim yeşilliyordu, doğru mu? Yegeler fazla gafırıya, pritensiye ben yegeliyiz. Hala dostlar, korurlar, halatını. Her bozor çıkkandı, iç tuştuğuna ait kendinize ama ki, ait böyle asal azıge. Böyle uğradı, gap yok akın. Hala dostlar, salonlarımızı korunuşu, içki halat, patologları. Aka oldin yozib qo'yardik da, hozir ruxsat bermayapti. Rahmat akam, rahmat, boringizga shukr, rahmat. Qancha buni narxi bo'y aka? 6.5 deyapmiz, 6 ga bermadik. 6500 deyapmiz, 6 ga bermadik. 10 yili. 10. Kraskasini qanaqa dedingiz? Toza. Toza. Probegini qancha dedingiz? 299. 299. 6 qilyapti, bermayapsiz. Bo'ldi aka, variant bankchi. Nomeringiz? 93lik 242 98 99. Bo'ldi aka. Islombek aka, telefon sarzoroq qilib berasiz. Aloqaga chiqasizlar akajonlarim. Mana hamma yo'g'ini aytdi, telefon qilib kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Kobalt zakaz qilgan jigarlarga 2014 kraska 30% yurgani qancha? 340 ming? 240 ming yurgan do'stlar, bo'laveradi. Qayerdagi mashinaga? Dokumentlarga javobi? O'z haydab yurgan mashina. Bo'laveradi. Ye, qani buni tili, mana tili. Motorlar yaxshimi aka? Unaqa yeb ichormaydi, abtoladi. Qadavoylari yaxshi. Pozitsiya 2. 2 Aziyami bu? 2 Aziya do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga. Linonim. Tilamiz poliga bor do'stlar, chexol bar bu tomon. Patolog ko'rinish holatlari do'stlar. Xo'p, orqasini ochmayapman aka, bosib qo'ying. Do'stlar, 14 yili. Ochilmadi aka. Bo'ldi aka, narxi qancha buni? 8700 kam bor, 2014 30% kraska bor, 2 AZ 242 ming yurgan oqidan egasidan. Bozor qildimi?
8000'ye verilmemiş. 8000 narx qilishdi berilmadi. Nomeringiz? 93li. 781. 2550. 2550. Aka bozoringiz bersin. Ha 2552 ekan akalar, adashmanglar. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Yili necha? 5. Gentra do'stlar, xohlayman mana mokri akam o'sib. Boshqacha mokri ekan. Xohlasizlar mokri esa, xohlasizlar chorni sorti, chorni panterra qilib mineman deganlarga, ikkosi ham 2015, ikkosi ham Gentra. Kraska qanaqa bo'lgan aka? Ikki oy mushtidan detalda. Ikkosi ham mushtidan detalda. Atek, atek qilganmisizlar? Ha. Kam bo'lib qolmasin deb. Deklarasiya ham bir xil, tonirovkalar qilingan do'stlar, linonim, polik, salon. Aka ikkimi bular? Bir. Birinchi pozitsiya. Yurgani qancha? 201.000 bo'lsa, 134.000 nariga yurgan do'stlar. Mana. Mashina gazlari bor, benzin yuradi, motor 1.5 akajonlar. Rasxodlar yo'q ha? Yo'q. Hadovlar yaxshi. Mana buni ham sizlarga ko'rsatib ketay o'rtoqlar. Ikkosini ham yurish turish texnik holati muammo emas do'stlar. Balonlari bunisi do'stlar charm qu, bunisi aka Green Max. Avtomashina salonlari bunisini ko'rsatay sizlarga, mana holati. Do'stlar. Bu ham bir aka. Bu ikkimi? Aka bagajini bosib qo'ying iltimos. Bagajlarini hozir jigarlar ko'rsataman sizlarga. Gaz balon, zapas, damkrat, pamkrat bor aka. Qiyin bo'lsa ham mayli, okalar sizlarga ko'rsatib qo'yay. Damkrat, pamkrat hamma yo'g'i bor. Gazlarimiz temir akalar. Bo'ldi aka, hozir qo'shib o'raman. Aka qorasini narxi qancha edi? 10.000 kami bor. Buni suching. 10.000 kami. Buni ham 10.000 kami bor. Ekosi ham o'rtoq, bir pachkadan kami bor. Gaplashamiz. Sizga javob aytayman. Javob yurish turishiga minib ko'rib olib ketaverasizlar, dokumentlari bitaveradi mashina. Javobiga xon demoqda. Kelib olib ketinglar. Hop. Mana, makalar. Napiyo. Asagani. Bo'ldi, hozir olib qo'yaman, akam. Ana do'stlar, temir metan shaffof, aptechka, aptechkalargacha bor. Xullas, bir pachka kami bor, bir pachka kami bor do'stlar. Sotildimi bu? Hop, eshitmad akamiz. Mana do'stlar. Aka Mahmudjon desa YouTube'dan chiqadi. Ana do'stlar, ko'ringlar. Bozor qildimi? Qanchaga bermaydi? To'g'ri, biz dehqonlar, olarmonlar kuzatadi aka. Nech pul qildi? Oldini kesmaydiyapsiz. Bo'ldi. Bank, bankchi bank. Bank ham yuramiz, barterga yuramizmi? Barterga yuramiz. Hamma sohasi. Nomerni ayting. 95li 014 4041. Bo'ldi aka. Ikkosi ham 15 mokri, 15 mokri. Bir xil sasta ana holat o'rtoqlar, daji kraskalari ham bir xil ekan. Telefon qilinglar. Muzika mashinada bo'layaptimi? Ha. Pauza qilib qo'ying, brat. Mumkin emasda bizga. Nechchi buninglar? Do'stlar, oppog'idan. Ey pokiza deydiganidan o'rtoqlar, mana 2010 Lacetti Gentra qilinganimi bu? Gentra qilib qo'yganmiz akajonlarim, linonim, polik, diod, miyod, barlari bor, sitrlarigacha bor o'rtoqlar. Yurgani qancha? 80. 78000 mana yurganini ko'rsatyaptimi? 2010 Lacetti. Javob ay yurganiga. Teshirtirib olaverar. Bo'ldi, kraska qanaqa ekan? Do'stlar, oz mos petnolari bor xolos. Chihol, bar, xudomon, patolog ko'rinishlari. Qayerdagi mashina? Shahrixon. Oldini ko'rsataman akalar sizlarga hozir. Balonlar bir to'ra ko'rsatib o'tib ketamiz akajonlarim. 16 razmer balon, saka diskalari bilan. Aha, disk. Utamandi. Ye, qanishdan akam? 1.8 motor, ko'ryapsizlar holatini. Rahmat akam. 1.8 motorda. Sizdanmi bu? Gentra qilingan akalarimizdan. Motor, xadavoy, korobka. Javob aka. Bo'laveradi. Qani shumkachi shumka. Shumka qilib qo'ymoqchilar-da, shuncha qistar bitta shumka ekan aka. Ana akalar ichlarini ham ko'rinishi holatlari. Bu tomondan tonirovkalar qilingan, temir metan shaffof. Zapaska bor do'stlar, damkrat kuluvchilar hammasi joyida turibdi. Qancha? 10.000 kamini qilib beramiz do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Variantga berasizmi? Barterchi. Naqqa bozor qildim aka bugun.
Qancha qildi? 86. 86 bermadingiz. Bu o'zingiz haydab yurgan mashina egalaridan. Nomerni ayting. 99-li 109-0217. Bo'ldi, akam, bozoringizni bersin. Aytdim, chornisi bor ekan-ku, ruxsat bermadi. Otabekka nima gap, akam? Assalomu alaykum. Ko'rinmay qo'ydingiz, aka bir. 2020-yil ko'p bo'ldi. Assalomu alaykum. Ajingiz 4-to'rlari bilan dehqonlarga. Variantga berasizmi? Sotdim. Sotib oldingizmi? Nech pulga sotdingiz buni? 1.5. Jika 2 svet. Jika 2 svet, ha. Kraskasi qanaqa? Toza. 104 000 yurgan. Top toza. Pozitsiya 2. 2. Aziya. Yumshoq balon, gazi bor. Nech pulga sotdingiz? 1.5. 11 500 ga sotdingiz. Naqdga oldimi? Naqdga ishtirdim. Nomer ham tanaqida ekan 3 ta to'r. Gap yo'q aka, bo'laveradi. Mahmudjon kanaliga like bosing, juma yo'llar hamma musulmonlar tabriklayman. Gap yo'q. Anjon bozorimizga kelib, mashinalar olib mazza qilib minib yuringlar. Bo'laveradi. Mana akajonlarim ketdi uje. 20. Dahshat. Yana bitta Cobalt 2018 tonirovkalari, ruxsatlari bormi? Bor. Oldiga bora? Bor. Vossen dostlar, sakadiska, ko'ryapsizlar, balon razmeri ham 17 shakliga o'kam. 17. Anchagina kattagina o'rtadan ko'targan. Mashinani ko'ringlar-da holatini, turishini. Kraska qanaqa? Kraska bitta Kirilloda bitta bor. Aslida petno bor. Petnosi bor xolos, Kirilloda. Yurgani qancha? 160. 160 000 yurgan. Gazlari bor do'stlar, ko'ryapsizlar holatini, bu tomondan ko'rinishi. Bir pachka beryapsizlarmi? Aga qayerdagi mashina? Andijon shahar. Andijon shahar. Aha. Ko'rinishlari. Bu 2 Aziya-ya? 2. Linonum polik do'stlar, sijeniya chixol, ichki holat, patologlarimiz ham ko'rinishi holatlari. Bo'laveradi do'stlar. Va bu tomondan ham chiqib tushish joylari, ichki holat patologlarimizning ko'rinishi. Yaxshi. Aka, dokumentiga javob. Javob. Yurish-turishchi. Tanaq oladigan, minadigan akajonlarim, kelaverasizlar. Qo'ng qaranglar, ancha ko'tarilibdi mashina, 17 razmer balon. Aha, o'ng tomonidan ham ko'rinishlari do'stlar, hamda ana sizlarga temir metan, zapas, damkrat, kluch holatlari. Bo'ldi, aka, next 2 mi? Hozirda menda akam. Qancha buni narxi akam? Qancha narxi? 11800 kami bor. Bir pechetga bermayapsiz. Yana qildim odam bugun bozorda. 11 ga bermayapman, 11 ga ashin chaqirdi odam bor. 11 ga ashin. 11 tepasiga yursa berasiz. 11 tepasiga yursa berasiz. Qancha yuradi aka? 20 ga oldiga yursa beramiz. 20 ga bitib ketaveramiz, 20 ga qo'shib qo'ysa. Bo'laveradi. Telefon nomeringizni ayting. 99-li. 478. 1773. Akajonlarim, mana hozir mana shu yerda o'zi bir pachetki beraman deyapti. 10 ming beraman deyapti. Uni tashqari ukam deyapti, 11 ga xaridorim bor deyapti, 2 tushda deyapti. Ustiga yuradi, bitiladi deyapti. Xaridorim, ketib qolgan xaridor. To'g'ri. Xaridorim ber. Bo'ldi. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz, xullas nasib. Olib ketsanglar, olib ketinglar, bo'lmasa hozir sotilib ketadi. Tozami? Top toza. 2015. Voy aka. Ko'ryapsizlar akajonlarim, Nexia 2 ko'rinishi holatlari. Petno rixtovka ham yo'qmi? Yo'q. Yurgani qancha? 234. 234 000 yurgan do'stlar. Zapaskasi tushgan yo'q. Motorlari yaxshimi? Transportlari yo'qmi aka? Qayerdagi mashina? Shahardagi mashinasi. Shahrixon. Shahrixonning mashinasi do'stlar. Salonlarimiz do'stlar, Raspoy salon. Mana eshiklar ko'rinishi, holatlari, ichlari, orqa tomon, patolog. Dokumentlarga ham javob. Ha? Gaz ko'rganmi? Faqat benzin yurganmi? Mana do'stlar, zapaska hali tushgani yo'q, to'lda benzinga yurgan mashina 2015. Qancha endi aka buni kelishtirib minarmonga? 2.5 million. Kami bor. Bozorchi bozor. 7 ni pastda qildimi? 7 ni pastda qitta akalar bozor. Ana ko'rinishi. Variantga? Yo'q. Barterchi? Yo'q. Yo'q. Bank? Bank. Bank bor. Bo'laveradi aka. Nomeringizni aytdim. 97-163-17-10. Aka, bozoringiz bersin. Qani, mana bu yerda obunachilarimiz kelib qopti. 2-3 yildan beri siz aliga qaysiz? Assalomu alaykum. Obunachisiz? Rahmat. Charchamaysiz. Sizga rahmat.
Rahmat akam. Jon. Rahmat akam. Tinchlik bo'lsinlar. Ha, o'zimizni radnolar, jigarlar kelib qopti. Rossiyada yurib ham shu yerda yurganda ko'rasiz. Qachon keldinglar Rossiyadan, aka? Hozir bir hafta ham bo'lmadi shekilli. Bir hafta bo'lmasa sirasi mashinaga chiqdinglar. Issiqida borasiz, kiyim topsak o'zi olib beradi deyshtir. Yo, hozir unaqa ish bilan shug'ullanmayman aka. Qalay bu narxlar gaplashdinglar? Turinglar aka ukami. To'tta aka uka podryad rodnoymi? Ha, mo'chalasi rodnoy, o'xshayaptida. Bu ham akin o'g'li. Gap yo'q aka, birligingizlar yo'qolmasin. Nima gap? Nima olyapsiz hozir aka? Endi sekin ko'ryapsiz. Qanaqa u? Pulga yarasha olib ketaveramiz, ha? Gentrami? Bo'lmasa mali budan olib ketaveramiz. Sizga o'sha kuchli bola bo'lib ketib qolasiz. Ay, katta bola bo'lib ketib qolamiz, kichkina bo'lib yuraveraylik. Gap yo'q aka, qalay bu narxlar? Mana sizlar xolis odamsizlar-da. Men aytsam bari ishonmaydi, bu aldiraveradi, qo'y deydi, mana sizlar o'zimizgilar. Nima qalay bu? Konkret aytaveringlar. Qimmat bo'lsa qimmat deylar, arzon bo'lsa arzon deylar. Qimmat degan, lekin kelishsa bo'ladi. U bo'lishida. To'g'ri. Totarmanga qimmat arzon bo'ladi, olarmanga qimmat bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Lekin aytilishi qimmat. Aytilishi. Sotilishi endi bo'lmayman, ha? Bilsa bo'ladi. Bo'laveradi, aka, omadingizlar bersin. Rahmat hamillarga. 2 oydan beri meni ko'tarilib qoldi. Ha, shunaqa, lekin konkret ko'tarilgan, aka. Qachon tushadingiz, siz bilasiz uni. Aka, agar o'tkazilgidaqa statistika bo'ladigan bo'lsa, o'tkazilgi ko'rganimiz bahorda tushganini ko'rganman, aka. Endi yana Alloh biladi, keyingi yil nima bo'ladi, nima qo'yadi, aka. Bu faqat birinchi o'rinda o'zimizga bog'liq, olarmonlarga. Chunki olarmonlarni o'zi narx ko'taraveradi. Nimaga deyinda? Kelib 8 ming aytilsa ham bo'ldi, men ishlab kelganman, olib ketaveraman deb ash pulga olib ketaveradi. Bozorni ko'tarayotgan ham o'zimiz lekin bir tomondan. Qarang, hozir 12 ga 130 mingta berib yuboribdi. 130 mingta shartnoma tuzibdi. Kecha kirdim salonga, o'ninga, aeroport oldiga. 130 mingga o'chirt, hali chiqmagan, ko'rmagan mashinaga 130 mingta odam bergan. Internetda tarqagan o'chirtlar ko'rgan bo'lsangiz. O'zimizni xalq aybdorda baribir aka, yomonlaveradi, yomonlaveradi, lekin min o'radi, qimmatga olib bo'lsa ham. Ashnaqa aka, o'zimizda ayb. Agar hech kim olmay qo'ysa, arzon bo'ladi lekin konkret. Rastamoshka ochiladi deydi, hayotda ochilmaydi rastamoshka. Yo'q, bu bo'lmagan. Rastamoshka ochilsa, buni jem yo'q bo'lib ketadi. Ashada nechta, nechta odam. To'g'ri. Yashasak ko'ramiz. Yashayman, brats. Bo'laveradi. Mana shu yerdamiz, tinch bo'ylar, o'zlaringiz yotib qo'yinglar. Xullas akajonlarim, Andijondan syomkalar sekin tugamoqda. Assortiment video bo'ldi bunda. Moshni bo'ldi, kechki bozor sizlarni tanishtirdim. Like bosasizlar. Hozir yana 2-3 ta moshni olaman, shu bilan video tugaydi akajonlar. Ketalanadi. Evet, bitta aka aytuvdi aytgancha. Nechchi yil aka mo'ningizlar? Hozir chaqiruvdi bitta. Ya, siz chaqiruvsiz aka, nechchi yil? 19. Kraska qanaqa akam? 2019 petnolari bor. E, mo'ningni aytyapsan? Men Meksikin. A bu 9 mi? Bu qaysi biri 19 hozir? Ha, aka mo'ning shu 19 deganiga men gapirib yotibman aka. Kraska tozami yo petnosi bormi? Yurgani qancha? Yurgani 40 ming, benzinda yurgan do'stlar. Bu Nexia 3 Aveo. Pozitsiyasi qanaqa? Yaxshisi. Ikkimi bu, birimi bu, nechisi bu? Ikki ekan-a? Bo'laveradi do'stlar, mana old tomonlarini ham ko'rinishi akalar. Endi old orqani ochmayman, yeli yangim. Akalar, yurgani ham oz ekan. Narxi qancha buni aka? Ha? Yurgani qancha buni aka? 40 ming yurgan. 40 ming. Bo'laveradi, narxi qancha? 9200 kami bor. Variantga? Yo, naqdga sotamiz, yo bankga beramiz. Yo bank yoki naqdga gaplashamiz, jigarlar, aloqaga chiqasizlar. O'tkazib olish sharti bilan. Bo'ldi, buni yili nechchi? 9. 9. Kraska qanaqa? Bor, 30-35 foiz. 30-35 foiz. Yurgani? 600 ming. 600 ming yurgan. Bu aka bagajini shuni bosib qo'ying. Bitta ko'rib beraylik. Pechatmi akam? Ochiq edi ekan, o'zim ko'tarib olaverardim. Men kalitdan buni tuzib ochib kelyapman. Ana do'stlar, pollari, ko'rinishi, choklari, zapas bo'lgan joyda temir gazimiz. Temir metan, 100 talik do'stlar, mana krilularini ham, pastlarini ham sizlarga ko'rsatib qo'yaman akajonlarim. Hamma yoq cho'tki deyapti. Flexlar, linonum, sidjeniya do'stlar, ichki holat, patolog ko'rinish holatlari. Bo'laveradi, buni ham chiroyli qilib beramiz do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi. Motorda rasxod, xadavoy, korobka qanaqa? Bro 5 akana, Bro 5 konditsionerlari. Salonlarimiz luks do'stlar. Mana holati, choklaridan ko'rinishi. Bo'ldi aka hozir. Nech pul narxi buni? Buni 5200 dan aytib beramiz. 5200 kam bor.
Variant ki? Variant ki yok. Bank? Bolora. Bolora. Telefon numar? 95'li. 95'li. 3-10. 3-10. 53. 53. 32. 32. Hoxlayın bunu alın dostlar. Hoxlayın bunu alınlar. Ha. Aka bazarız versin. Nima böyle yaptı bu ayakı? Birme yaptı mı? 10 min ton. Birme yaptı. Kolunu yakıştırıp kısayın da, sırtayın da. Şimdi akamız bir olsun. Öz yengil. Oldu gütar var yaptı. Var. Val kuruşundan çıkan ayakı. Ayakı sattınız mı? Yok. Kursan mısın? Kıyılıp basit olmuyor mu? Ama kursan şimdi ben barakı olasın. Var. Razı olup versin sen. Sattım diyorum ayakı. Sana lazım yalı pul. Böy. Buldu gör sattınız mı? Nakt mı? Kusta gibi tekrar sattı. Olsun kesti. Var. Ayakı barakı. Berin endi Minarman ekan. Baraka. 10000. 18. Baraka. Qo'shing. Bir pas. Yo'q, sotdim deyoring. Yo'q, qo'sha olaman. Shunda usti ekan, stoma yana mashina endi chiqdim deysiz. Qo'y. Ustam bo'lib sotdingizmi? Yo'q, qo'shing. Sen olsa beradi, yo'qsa bermaydi. Faydandi. Yana bir tobini açmız mana aka assalomu alaykum. Keta ham keldim. Charchamay. Keta kechpaydi. Vladivostokdan keldingizmi? Ob-havo qanaqa? Ob-havo bir xil mashina. Bir xil, ashuncha oqirmayapsiz-da. Lekin hozir ishonmaysiz siz Rossiyadan kelganingiz bo'lsa. Olaveradi. Ko'rsat qo'yaman. Gap yo'q aka. Mashina, короче, o'rtoqlar 18 tonirovkalari bor. Saka diskalari bor. Bir pachka qilyapti, bir pechat. Kim? Sanat bekam mana akalar bir pechat beryapti mana. Bering Tolpa aka. Qani ikkovimiz ham mozbozda yuramiz aka. Bu oynamadagi chiqib olsin. O'ynab qilamiz. Ko'r ko'r ko'rdi qorong'ida topdi-da. Shaja bo'ladi ha. Ko'rasizmi? Yo'q, mo'pirish qo'yibmishlar keldi. Bu baqlamsiz chiqarganini. Sinchar yo'q. Ilk kishi ora yelkaga yuboramiz. Aka, eshing qayerda? Pullar ham endi. Bu yoqchi. Kelishilar endi, bering endi, bering aka. Men armonmisiz? Mingani aka. Mingani ekan mana. Oshga boramiz. Mana. O'zim pikapda yuraman. Kelishilar mana. Bo'l baraka. Bu yarim bo'lsa, sizni bo'tsizmi? Bo'l baraka. Aka o'zi qancha bor konkretni aytib qo'yinda endi bu yoqqa. Aka 11 ming qildi deyapti. Yonida 11 ming qilyap turganda men 10 ming so'rasam, xafa bo'lursin mendan. Ketib qolgan har doriga yo'q qilman. Bor pulga 10 mingga baraka desam unaman. Yo, mana keldingiz. Nima dedi? Bu yaqiludimi? Bizlarga tek ketyapti. Nima bo'ladi? Men bor. Alo. Qoron sotmaymanmi? Pishirib qo'yaman. Ha, keldim mana aka, keldim men oldinga. So'rayapsizmi? Dollarni. Bu pishirib qo'yganda bu yoqdan bu yerdan beri turibdi. Chiqsa ekan hali yashib turibdi. Bu bilan anovlar ketdimi, ayiga kelib qolardi. Dorudan tayyor turibdi, dorudan chiqib olibdi. Ey, aka. Kelishtirib qo'ying endi bu. Bittasi bermayman, bittasi beraman deyapti. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Mana o'zimizlar hammasi. Bevelim maskada ko'r. Mahmudjon kanalidan trendga chiqdi, aytib bering mana. Bering, bering. Mahmudjon kanali. Hey, zdravstvuyte, dorogoy moy. Peterdan mana. Bu da magazin bu. Hey, tokam. Sizni olaman, onsa ketib olaman. 11 tepasi yursiz. Satchamay, yuribsizmi? 11 tepasi. 10 ming naqd sotdingizmi? Yo'q. Ha gap. 11 tepasi bo'lsa, bo'lyaptimi okam? Ishlar yaxshimi? Birga sotdingiz. Ha, o'tirmang, soqqani qiling, mana bu yerda pulni bosib kelish, mashinani olyapman. Bor barakasi bormi? Mujikcha sotdingizmi? Yo'q. Qo'shing. Qo'shing. Mahmudjonni o'zi. Mahmudjonni arginali. Qo'shing yana. Yo'q, sen sotdingiz. Yo'q, ozgina bilan bo'lmaydi. Bu akaxon. O, boringizga shukr akajonim, bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ldi, musofirdagilar duosi o'tadi.
Nima deysiz? Rahmat, rahmat akajonim, boringizga shukr. Mo qarang, barakani usizdaman, baraka. Qo'shing. Sanmisiz? Qo'shing. Kurash ketmadi, rash. Aslında türlü körardı, yani bana özür şuma gördüm. Batarekem, ben tüge balıyoruz, 3 faiz kaldı bile. Veriler indi, batarekem, oturup kolye. Yetti 160 lira bence. 160 yürüyen. 160 yürüyen kilo. Yetti mi? Ama ama yetini hata et koy. Hey, Gazir geldim ya ülkeye. Molada kan bozsa, abici olmuyor. Hala dostlar, hullas 18, 160 bin yürgen. Petnos var ökendi, 2 azye kobalt, tenrofkarı kıp boygen gazları bor. Hullas bir peçetki bir mi yaptı, ertemen 11 kaldı yaptı, endi bilmadım. Bir ağa akalarımız bana hazır, hop kes, hop gitti.